Ro'zada maqsad taqvo. Uyqusi yaxshi odamlarning расчёт ini qarang. Peshinda o'qib turib bitta tashlasam asrgacha uxlaydi, qoyil. O'zi bir hisobda yaxshi. Bunaqa odam uxlagani yaxshi, chunki uyg'oq bo'lsa gunoh qilgandan ko'ra telefon o'ynab har xil narsani ko'rib. Nima qilgani yaxshi? Uxlagani yaxshi. Lekin birodarlar, u ro'zadan maqsad u uxlashmasda. Bizni ro'zamiz o'sha sahobalarda hayotidagi bo'lgan ro'za bilan taqqoslasak, bizni ro'zamiz uyqu va ovqat oyi. Birodarlar, ro'za tutishdan maqsad kelinlar ertamandan kechgacha oshxonada qolib ketmasin. Boshqa oyda yemaydigan ovqatlarni qilib yeymiz. Nima demadinglar? Kelinglar o'sha kelinlarga ham ozgina fursat beraylik. Chunki ro'zadan ko'zlangan maqsad la'allakum tattaqun. Shoyat taqvodor bo'lsanglar. Ozgina narsa bilan endi ro'zani hurmati yo'qmi, domla? Hurmat nima?